qanchaylar otalarini qabrga ko'mdinglar? Qanchaylar oqsut bergan onalarini qabrga ko'mdinglar? Farzand bo'lib taborak o'qib berolganinglar yo'q. Farzand bo'lib yosin o'qib berolganinglar yo'q. Musulmonman deb yana otalar uchun, onalar uchun qoraka keling, shu meni boqqan otamidi, meni oqsut bergan onamidi. Iltimos, o'zim janozasini o'qiydim. Qaysi biriz otangizning janozasini o'qib berdiz? Qaysi biriz onangizning janozasini o'qib berdiz? Yana musulmonmisansa, uyalmasdan ha musulmonman deyapmiz. Nima uchun bu ahvolga tushdik? Bugun halolni haromni farqiga bormayapmiz. Nima uchun musulmon farzandi aroq ichyapti? Nima uchun musulmon farzandi zino qilyapti? Nima uchun musulmonman deb cho'ntagingizda nosvoy sigaretingiz bor? Nima uchun musulmon bo'lsangiz namoz o'qimayapsiz? Nima uchun? Qur'on o'qimaganingiz uchun.